جهاندگی سونگی وزید Kiyev, NATO'ga azo bo'lmaguncha uzoq muddatda Ukrainada tinchlik bo'lmaydi, dedi NATO bosh kotibi. Rossiya harbiy jihatdan yengilmas, dedi Qosim-Jo'mart To'qayev. Qozog'iston rahbari Germaniya kansleri bilan uchrashuvda Rossiya-Ukraina urushining yanada avj olishini tuzatib bo'lmaydigan oqibatlarga olib kelishi mumkinligini aytdi. NATO'da Rossiyani dushman deb bilishadi, deb ta'kidladi Pushkov. Bu haqida Federatsiya Kengashining axborot siyosat komissiyasi rahbari Aleksey Pushkov o'zining Telegram kanalida ma'lum qildi. Biz bunday bayonotlarni o'nlab marta eshitganmiz, lekin muloqot o'rniga har safar kuchayib, yangi turdagi qurollar yetkazib berilayotgandi. Bu safar ham shunday bo'ladi. NATO bilan hech qanday muloqot bo'lmaydi. NATO'da bizni muloqot bo'yicha hamkor emas, dushman deb bilishadi, deb yozmoqda Aleksey Pushkov. AQSh davlat kotibi Antony Blinken butun dunyo mamlakatlarini Rossiya ommaviy axborot vositalarini senzura qilishga majburlash uchun global senzura kampaniyasi boshlaganini e'lon qildi. Ukraina rahbari Zelenskiyning ta'kidlashicha, Ukraina Rossiya hududiga zarba berish uchun g'arb qurollaridan foydalanishga hali ruxsat olgani yo'q. Putin o'z farmoni bilan qurolli kuchlar shtat sonini 2 million 389 ming kishiga, jumladan 1,5 million harbiy xizmatchilarga yetkazdi. Avvalroq 2023 yil dekabrda xodimlar soni 2 million 209 kishini, shu jumladan 1 million 320 ming nafar xizmatchilarni tashkil qilgan edi. Ahmad rahbari Ukrainaga yuzlandi. Chechenistonlik asirlarni o'zingizda qoldirishingiz mumkin. Rossiya qurolli kuchlarining bosh harbiy siyosiy boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Ahmad Mahsul kuchlari komandiri general-mayor Abdi Alaudinov Ukraina qurolli kuchlariga o'z ixtiyori bilan taslim bo'lgan chechen harbiylarini asirlikdan ozod etilishga hissa qo'shmasligini aytdi. Rossiya televideniyasida Novaya Zemlya Rossiyaning yadro poligonida London va Nyu-York maketlarini qurish va ularga yadroviy qurol bilan zarba berishni taklif qilinmoqda. Ukraina yil oxirigacha Daniyadan F-16 qiruvchilarining yana bir partiyasini oladi. Bu haqida mamlakat mudofaa vaziri ma'lum qildi. Yordam paket tarkibiga kirgan samolyotlar soni xavfsizlik nuqtai nazaridan e'lon qilinmadi. Politico nashri. Aksariyat Yevropa Ittifoqi davlatlari va Yevrokomissiya Rossiya aktivlarini 6 oyga emas, 36 oyga muddat g'oyasini qo'llab-quvvatlamoqda. Qayd etilishicha, tomonlar Rossiya aktivlarini 5 yilga muddatib qo'yish va bu qarorning to'g'riligini har yili tahlil qilish imkoniyatini ham ko'rib chiqishgan. Ukraina, Moldova, Polsha, Ruminiya, Slovakiya, Vengriya hamda Chexiyaga toshqin oqibatlarini bartaraf etishga yordam berishni taklif qildi. Mamlakat tashqi ishlar vaziri Andrey Sibega Markaziy Yevropadagi suv toshqinlari qurbonlari va vayronalari uchun hamdardlik bildiramiz. Qo'shnilarimizga ushbu tabiiy ofatni tezroq yengib o'tishlarini tilab qolamiz, deya ta'kidladi mamlakat tashqi ishlar vaziri. Ukraina rahbari Vladimir Zelenskiyning yangi bayonotlari. Putin na boshqa davlatlardan, na ularning yetakchilaridan qo'rqmaydi. U o'z xalqidan qo'rqadi. Agar Rossiya aholisi bizning xalqimiz kabi elektr energiyasi va boshqa hayotiy zarur ta'minotlarsiz qolsa, ular Putinga ta'sir qila boshlaydi. Urush biz qadrlagan hamma narsani yo'q qildi. Bu juda ko'p insoniy yo'qotishlarni olib keldi va hech qanday yaxshilik keltirmadi. Ukraina va Rossiya o'rtasidagi artilleriya snaryadlarining nisbati 1:12 ga teng. Ular bizning energetika infratuzilmamizning 80%ini aviabombalar bilan yo'q qilishdi. 2 oy oldin Tramp bilan telefon orqali suhbatlashganimizda u menga Ukrainani kuchaytirmoqchi ekanligini aytdi. Shuning uchun men ko'rsatmoqchi bo'lgan tinchlik rejasiga uning munosabati qiziq bo'ladi. 8 oylik tanaffusdan so'ng Kongress Ukrainaga yordam ajratish to'g'risidagi qonunni qabul qilgunga qadar biz zaxirada va omborlarda bo'lgan hamma narsani ishlatdik. Zaxira brigadalaridan esa barcha qurollarni tortib oldik.
Ukraina Rossiya aerodromlariga g'arb qurollari bilan hujum qilish uchun ruxsat so'rab kelmoqda. Lekin hali ham bunga ruxsat berilgani yo'q. Rossiyaning harbiy bazalari va harbiy aerodromlariga hujum qilish uchun Ukrainaga g'arbning uzoq masofaga mo'ljallangan va yuqori aniqlikdagi qurollari kerak. Biroq Kiyev shunday ruxsatni kutayotgan bir paytda Rossiya o'z harbiy samolyotlarini chegaradan 100-500 kilometr uzoqlikka olib chiqishni boshladi. Bizga yana uzoqroq masofaga uchuvchi raketalardan foydalanish uchun ruxsatnomalar kerak. G'arb Ukraina qurolli kuchlarining 14 ta yangi brigadasini qurol bilan ta'minlashga va'da bergan edi. Ammo bugun biz hatto 4 ta brigadani ham ta'minlay olmadik. Bu Ukraina uchun jiddiy muammoga aylanishi mumkin. G'alaba rejasi avval Baydenga, keyin esa Tramp va Harrisga taqdim etiladi, dedi Ukraina rahbari. Yevropa ittifoqi o'z sanksiyalariga qaramay Rossiyadan gaz importini oshirdi. Rossiya Yevropaga ikkinchi asosiy gaz yetkazib beruvchiga aylandi.